Bordi keldi yo'qoldi. Aytaymi sababini? Xarajat odamlarni berib qo'ydi adabini. Telefonda gaplashamiz, bahonamiz ob-havo. 4 ta non u yo'l kira bo'lib qolgan muammo. Yoshlarga qiyin bo'ldi gazga, suvga, svetga, maoshlari yetmayapti. Yer solig'i, axlatga. 60-70 yillarga bir qaytaylik, bolalarga yoshligimiz, ertagini aytaylik. Eshigimiz taqillatib to'la yo'q edi. Hamma ish bilan ovvora, qornimiz ham to'q edi. Obkash degan narsaga chelaklarni ilardik. Quduqdan suv tashib kelib, idishni to'ldirardik. Tanchaga cho'x olib kelib bosib qo'yib kuliga 1 kilo un berardi, buxonkani puliga. Hammamizni uyimizda o'choq, tandir bo'lardi. Nonga ha deb chopmasdan non patir yopilardi. Chiroqning idishiga kerosinni quyib olib, qorong'ida o'tirardik, lampa shisha yoqib olib. Taxmonda o'rin, ko'rpa, mebel divan qayoqda, yerga joy solib uxlash moda edi hamma yoqda. O'zbeklar qiz uzatsa 10 ta ko'rpa qilardi, ammo buvi, xolalar yotib qolgan borardi. Televizor deganlari boynikida bo'lardi. Kino boshlanib qolsa, mahalla jam ko'rardi. Qozonda suv isitib, kirni qo'lda yuvardik. Vanna, hammom bo'lmagan. Sovuq suvda chayardik. 80ga kirgan buvim voy oyog'im demagan. Chunki o'sha mahalda unitazlar bo'lmagan. Mehnatni rosa qildik. Tilimiz ham bir qarich. Binoyida o'tiribmiz, sochlarimiz oqar. Endi birorta uyni tandiri, o'chog'i yo'q. Hamma narsa avtomat. Hamma kasal, sog'i yo'q. Mehr ko'zda, yaqinlarni ko'zingiz bilan ko'ringlar. Oqibat yo'qolmasin, diydorlashib turinglar.